Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men birinchi ichki kasalliklar va fiziatriya kafedrasi assistenti Abdushkurova Komila Rustamovna. Men sizlarga shish assist sindromi bilan bemorlarni olib borish maruzasiga qisqacha to'xtalib o'taman. Hammamizga ma'lumki, shish assist sindromi keng tarqalgan klinik belgilardan bo'lib, nafaqat terapevt, balki xirurg, akusher-ginekolog, endokrinolog, nefrolog, kardiolog amaliyotida keng tarqalgandir. Shuning uchun har birimiz bu sindromni mukammal o'rganib, kasalliklar o'rtasida qiyosiy tashxis o'tkazishni bilishimiz lozim. Biz bugungi ma'ruzamizda umumiy shishlar hamda assist sindromiga to'xtalamiz. Shish tana to'qimalari va seroz bo'shliqlarda ortiqcha suyuqlik to'planishidir. Shish sindromi to'qima hajmi, vazn oshishi, seroz bo'shliqlar sig'imining kamayishi, shishgan to'qima va a'zolar faoliyatining buzilishi bilan kechadi. Shish sindromi ikkita katta guruhga, ya'ni umumiy shishlar va mahalliy shishlarga bo'lib o'rganiladi. Bundan tashqari, shishlardan angionevrotik shishlar hamda yolg'on shishlar farqlanadi. Umumiy shishlar yurak kasalliklari, buyrak kasalliklari, jigar kasalliklari hamda gipoproteinemik shishlar, ya'ni organizmda oqsilning ko'p chiqib ketishi gipoproteinemik holatlarda ham uchraganda idiopatik shishlar kuzatiladi. Mahalliy shishlar venoz shish hamda limfatik shishlarga bo'linadi. Venoz shishlar chuqur venalar o'tkir trombozi, surunkali venoz yetishmovchilik, venoz obstruksiya. Limfatik shishlar esa idiopatik, ya'ni sababi noma'lum shishlar, yallig'lanish bilan bog'liq limfatik shishlar, obstruktiv limfatik shishlarga bo'lib o'rganiladi. Mahalliy shishlar umumiy shishlardan farqli ravishda, ular ko'pgina hollarda to'satdan birdaniga paydo bo'lishi mumkin hamda asimmetrik shishlarning rivojlanishi bilan xarakterlanadi. Quyidagi slaydimizda varikoz kasalligi bor bemorimizning oyoqlarida varikozlarning kengayganligi, bukkanligi hamda oyoqdagi shishlarni ko'rishimiz mumkin. Quyidagi slaydimizda venoz tromboz natijasida bemorning chap oyog'ini o'ng oyoqqa nisbatan asimetriyasi, ya'ni shishganligi ko'rinib turibdi. Quyidagi slaydimizda varikoz kasalligining trofik asoratlari bilan bemorda varikoz kasalligida venalarning burkanligi hamda trofik yaralar shu bilan birgalikda shishlarni ko'rishimiz mumkin. Shishlar darajasiga ko'ra 3ga bo'linadi. Birinchi darajadagi shishlar, bular yashirin shishlar hisoblanadi. Bu shishlar yumshoq bo'lib, asosan tupuq sohasida aniqlanadi. Ikkinchi darajali shishlar, bu o'rtacha rivojlangan shish bo'lib, paypaslab ko'rganda oyoq, boldir sohasi, qo'l va bilak sohalarida aniqlanadi. Uchinchi darajali shish, bu og'ir holatlarda kasalliklarning dekompensatsiya bosqichida kuzatilib, ko'zga yaqqol tashlanadi. Shishlar tarqoq bo'lib, tananing butun qismida kuzatiladi va seroz bo'shliqlarda suyuqlik to'planishi bilan xarakterlanadi. Bu suyuqlikning to'planishi assit, ya'ni qorin bo'shlig'ida, plevra bo'shlig'ida, perikard bo'shlig'ida to'planib, perikardit, gidratoriks bilan yuzaga keladi. Keling, endi sizlar bilan umumiy shishlar kuzatiladigan yurak, buyrak, jigar shishlari xususiyatini ko'rib chiqaylik. Yurak kasalliklarida shishlarning rivojlanishi bu yurak kasalliklari, ya'ni miokard infarkti, yurak ishemik kasalligi, arterial gipertenziya, yurak nuqsonlari, kardiomiopatiya kabi kasalliklarning dekompensatsiya bosqichida o'ng qorincha yetishmovchiligi, dimlanish belgilari namoyon bo'lganda shishlar yuzaga keladi. Buning asosida yurak mushaklari gipertrofiyasi, kameralar dilatatsiyasi, yurak sistolik zarbining pasayishi, diastolik faoliyatining pasayishi, to'qima neyrogormonlar faolligining oshuvi organizmda suyuqlik to'planishiga sabab bo'ladi. Surunkali yurak yetishmovchiligida shish sindromining o'ziga xos xususiyatlari quyidagilardan iborat. Iltimos, talabalar, bunga alohida e'tibor qarating. Anamnezida yurak kasalliklarida mavjud bo'lishi,
Shish ma'lum bir muddat davom etganda xansirashdan keyin yuzaga keladi. Asta-sekin simmetrik ravishda rivojlanadi. Asosan pastdan yuqoriga qarab, yotoq bemorlarda esa yelka, bel va qo'ymish sohalarida joylashadi. Ushlab ko'rganda teri sovuq, ko'kargan, shishlar uzoq davom etganda trofik o'zgarishlar kuzatiladi. Shishlar odatda zich, ya'ni qattiq shishlar barmoq bilan bosganda uzoq saqlanib qoluvchi chuqurcha qoladi. Tana holati o'zgarishiga mutanosib ravishda sekin siljiydi. Teri va teri osti to'qimasi shish assiti, gidrotoraks bilan birga kechadi. Bundan tashqari, bemorlarda yurak yetishmovchiligi belgilaridan bo'yin venalarining burtishi va jigar kattalashishi kuzatiladi. Strajesko va Vasilenko bemorlarning surunkali yurak yetishmovchiligi bilan quyidagi tasnifga Strajesko Vasilenko tasnifiga ko'ra surunkali yurak yetishmovchiligi 3 bosqichga bo'linadi. Birinchi bosqichi bu yashirin bosqich bo'lib, deyarli gemodinamik buzilishlar kuzatilmaydi. Tinch holatda bemorlarda xansirash, yurak tez urishi kabi belgilar bo'lmaydi. Faqatgina bu o'zgarishlarni biz og'ir jismoniy mehnatda kuzatishimiz mumkin. Ikkinchi bosqichi surunkali yurak yetishmovchilik belgilari ifodalangan bosqich bo'lib, bunda yo katta yo kichik qon aylanish doirasida dimlanish belgilari bo'ladi. Ikkinchi bosqichi 2A va 2B bosqichlarga bo'lingan. 2A bosqichi bu kam rivojlangan, ya'ni gemodinamik buzilish yo katta yo kichik qon aylanish doirasida bo'ladi. 2B bosqichi esa bu yurak yetishmovchiligi tinch holatda ham yuzaga chiqqan gemodinamik buzilishlar ham katta ham kichik qon aylanish doirasida kuzatiladi. 3-chi bosqich bu dekompensatsiya bosqichi bo'lib, distrofik bosqich. Chuqur gemodinamik buzilishlar, organ va to'qimalardagi qaytmas o'zgarishlar, davo muolajalarining samara bermasligi kuzatiladi. Keyingi slaydimizda yurak yetishmovchiligi uchun xos bo'lgan artapnoi holati va oyoqlardagi shishlarning simmetrik ravishda rivojlanganligi ko'rsatib o'tilgan. Shishni aniqlashda quyidagi usuldan foydalanamiz. Boldirning oldingi o'rta uchligiga bosh barmoq bilan bosib, chuqurcha hosil qilamiz va shu bilan biz shish borligini aniqlaymiz. Endi esa buyrak shishlari, ya'ni qaysi kasalliklar buyrak shishlariga olib keladi? Bu nefrotik, nefritik sindrom, o'tkir va surunkali glomerulonefrit, pielonefrit kasalliklari shish sindromi bilan kechadi. Quyida slaydimizda bemorlarda buyrak kasalliklari uchun xos bo'lgan shishlarni tananing yuqori, ya'ni yuzlarda ifodalanganligi ko'rsatilgan. Buni biz terapevtlar habitus, ya'ni habitus nefroticus deb ataymiz. Buyrak kasalliklarida uchraydigan shishlar quyidagi xususiyatlardan iborat. E'tiborliroq bo'lishingizni talab qilaman. Shish diurezning kamayishi bilan birgalikda kechadi. Tana vazni qisqa vaqt ichida keskin oshadi. Shish ertalablari paydo bo'lib, kun davomida yo'qoladi. Ya'ni kunning ikkinchi yarmida shishlar kamayib boradi. Shish yuzdan, ya'ni ko'z atrofi, qovoqlardan, yonoqlardan boshlanib, tana va oyoqlarga tarqaladi. Shish paypaslanganda iliq, xamirsimon, yumshoq, yaltiroq bo'ladi. Shishlar tana holatini o'zgarishiga mutanosib ravishda tez siljiydi. Barmoq bilan bosganda tez o'z holatiga qaytuvchi chuqurcha holadir. Shishlar tez paydo bo'lib, tez qaytish xususiyatiga ega. Shishgan teri rangi rangpar, oqargan bo'ladi. Teri va uning hosilalari distrofiyasi kuzatiladi. Shishlar odatda yumshoq va xamirsimon bo'ladi. Buyrak shishlarida yurak shishlardan farqli ravishda jigar kattalashmaydi, xansirash deyarli kuzatilmaydi. Teri osti to'qimasi shishi avval chegaralangan, keyinchalik anasarka darajasiga yetadi. Suyuqlikni bo'shliqlarda yig'ilishi natijasida assit, gidrotoraks rivojlanadi. Quyida buyrak kasalliklari uchun xos bo'lgan shish namoyon etilgan. Bu
Kuz atrofi, qovoqlar va yonoqlardagi Endi esa nefrotik sindrom bilan tanishib chiqamiz. Nefrotik sindrom bu nazologik birlik bo'lmay, boshqa bir kasalliklarning asorati sifatida namoyon bo'ladi. Nefrotik sindrom bu laborator simptomatik, ya'ni simptoma kompleks bo'lib, organizmda yog'lar, uglevodlar, tuzlar, oksil almashinuvining buzilishi natijasida yuzaga keladi. Nefrotik sindrom quyidagilarni o'z tarkibiga oladi. Bular proteinuriya, gipoproteinemiya, disproteinemiya, gipirlipidemiya hamda shish. Nefrotik sindromning ayrim sabablari quyida keltirib o'tilgan. Bular modda almashinuvining buzilishi, buyrak kasalliklari, ba'zi zaharlanishlar, allergik kasalliklar, o'pka kasalliklari, yiringli jarayonlar, tizimli vaskulitlar hamda o'sma kasalliklaridir. Nefrotik sindrom klinikasi ko'pgina hollarda asosiy kasallik klinikasi bilan birgalikda kechadi. Shu bilan bir qatorda umumiy belgilari quyidagilardan iborat. Umumiy holsizlik, bel sohasida og'riq, ishtahasizlik, ko'ngil aynish qayd qilish, shish, oliguriya, chanqash, og'iz qurishi, shish ko'pincha yuzlarda, oyoq, boldir sohasida, tanada, qorin bo'shlig'ida bo'ladi. Keyinchalik esa asid, gidrotoraks va gidroperikard ko'rinishida namoyon bo'ladi. Teri quruq bo'ladi, jigar kattalashishi, yurak chat jigarasining kengayishi, cho'qqida, ya'ni yurak cho'qqisida mayin sistolik shovqin eshitilishi xosdir. Arterial qon bosimi normal yoki biroz ko'tarilgan bo'ladi. Talvasa sindromi ham xos. Nefrotik sindromdagi shish quyidagi xususiyatlarga ega. Ya'ni shishlar asta-sekin yoki juda tez bir kechada anasarka holatigacha borishi mumkin. Shishlar ertalablari, avval qovoqlarda, yuz, keyinchalik belga va oyoqlarga va butun tanaga tarqaydi. Asid 1 yoki 2 tomonlama gidrotoraks, kam hollarda gidroperikard kuzatiladi. Teri qoplamalari rangpar va juda quruq bo'ladi. Shishlar yumshoq, hamirsimon, yengil siljiydi. Bosganda hosil bo'lgan chuqurcha tez o'z holiga qaytadi. Keyingi kasalligimiz surunkali glomerulonefrit. Surunkali glomerulonefrit bu buyraklarning koptokchalarining autoimmun zararlanishi natijasida yuzaga keladi. Surunkali glomerulonefrit chaqiruvchisi bu beta-gemolitik streptokokkdir. Undan tashqari bemorlarda angina, faringit o'tkazgandan keyin yuzaga kelishi mumkin. O'tkir glomerulonefrit o'z vaqtida davolanmasa, surunkali glomerulonefritga o'tadi. Surunkali glomerulonefrit quyida sidik tahlili triadasidan iborat. Bu proteinuriya, turli darajada eritrotit uriya yoki gematuriya hamda silindr uriya. E'tiborni qaratmoqchi edim, proteinuriya turli darajada, ya'ni qanchalik proteinuriya yuqori bo'ladigan bo'lsa, organizmdan shuncha ko'p oqsillar chiqib ketadi. Natijada gipoproteinemiya, disproteinemiya rivojlanadi. Gipoproteinemiyaning rivojlanishi oqsillarning kamayishi organizmda onkotik bosimning kamayishiga olib keladi. Natijada to'qimalardagi organizmdagi o'sha suyuqlik, ya'ni to'qimalar aro bo'shliqqa sizib chiqadi. Keyingisi ekstrarenal simptomlardan shish, arterial gipertoniya, oliguriya. Shish mexanizmini to'xtalib o'tdik. Surunkali glomerulonefrit yakka sidik sindromi, gipertonik sindrom, nefrotik sindrom hamda shish sindromi bilan birgalikda kechadi. Surunkali glomerulonefrit o'z vaqtida davolanmasa, surunkali buyrak yetishmovchiligi bilan asoratlanadi. Shishlarni aniqlashda biz quyidagilardan foydalanamiz. Bu qo'shimcha usullar, bu palpatsiya usuli, biz yuqoridagi slaydimizda bu haqida to'xtalib o'tdik. Keyingisi tana massasini kuzatib borish, ya'ni nazorat qilish hamda qabul qilgan va ajratgan suyuqlik miqdorini nazorat qilish. Shu bilan birga sidik miqdorini nazorat, sutkalik sidik miqdorini nazorat qilishimiz kerak. Bular bizga yashirin shishlarni aniqlashda yordam beradi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Asid bilan bemorlarni albatta qorin aylanasi, ya'ni qorin aylanasini santimetrida o'lchab borib nazorat qilamiz. Keyingi katta guruhimiz bu jigar kasalliklaridir. Jigar kasallikdagi shishlar bu ko'pgina hollarda gipoalbuminemiya bilan bog'liqdir.
Jigar kasalliklarining oxirgi bosqichlarida albumin sintezi vazifasining buzilishi bilan bog'liq. Bu gepatit jigar sirrozida namoyon bo'ladi. Asid sindrom ustunlik qiladi. Bemorlar qorin kattalashishi, xansirash, o'ng qovurg'a yoyi ostida og'riq, og'irlik hissiga shikoyat qiladilar. Shu bilan birgalikda bemorlarda qo'zg'aluvchanlik, anoreksiya, adinamiya, uyquchanlik, teriq qichishi kabi belgilar xos bo'ladi. Jigar kasalliklarida eng ko'p uchraydigani bu jigar sirrozidir. Jigar sirrozi bu gepatitlar nekrozi natijasida jigar strukturasida biriktiruvchi to'qimalarning rivojlanishidir. Jigar sirrozi quyidagi belgilar bilan o'zini ifodalaydi. Bu jigar kattalashishi va qattiqlashishi, taloqning paypaslanishi, tananing yuqori qismida va yuzda tomir yulduzchalarining bo'lishi, palmar eritema, genikomastiya va tuxumdonlar atrofiyasi, qorin oldingi devorda venalarning kengayishi, ya'ni kaput meduzaning yuzaga kelishi, asid hamda sariqlik. Quyida biz ularni birma-bir ko'rib chiqamiz. Mana jigar stigmatlaridan sariqlik sindromi, ya'ni ko'z skleralarining sarg'ayishi. Ko'z skleralarining sarg'ayishi biz bilirubinning 30 mikromolitrdan oshgandagina ko'rishimiz mumkin. Tomir yulduzchalari. Tomir yulduzchalari o'zining joylashish xususiyati mavjud. Ko'pincha yuzlarda hamda dekolte soha, yelka sohalarida yuzaga keladi. Malina simon til. Bu tilning ikkala yoni uchlarining qizg'arishi bilan ifodalanadi. Palmar eritema jigar kasalliklarida K vitaminining buzilishi natijasida namoyon bo'lib, gipotenir, tenir sohalarida qizg'ish dog'lar paydo bo'ladi. Ksantoma ksantilazmalar esa jigarning lipid yog'lar almashinuvining buzilishi natijasida rivojlanadi. Meduza boshi. Meduza boshi jigar kasalligida, jigar sirrozida, portal gipertenziya natijasida kollateralarda bosimning ortishi, qorinning oldingi devorida bu meduza boshi sifatida namoyon bo'ladi. Shu bilan birgalikda asid yuzaga keladi. Ko'rib turganingizdek, kindik churasi ham bu jigar sirrozi uchun xos hisoblanadi. Jigar sirrozidagi shishlar quyidagicha xarakterlanadi. Anamnezda virusli gepatit bilan og'riganligi, alkogolizm, toksik ta'sirlar bo'lishi, jigar sirrozidagi o'sha yuqorida ko'rib o'tgan belgilarning bo'lishi, oyoqlarda shishlarning nisbatan kam uchrashi, chayqalish shovqinining aniqlanishi, ya'ni fluktuatsiya simptomining bo'lishi, shishlar asosan qorin bo'shlig'ida joylashib, asid rivojlanadi. Suyuqlik miqdori ortib borishi bilan qorin bo'shlig'i kengayishi, noxush hissi, anoreksiya, ko'ngil aynish, jig'ildon qaynashi, o'ng yon bosh sohada og'riq, respirator buzilishlar kuzatiladi. Jigar sirrozida quyidagi sindromlar juda keng uchraydi. Astenik vegetativ sindrom, dispeptik, mezenximial yallig'lanish sindromi, gemoragik, gormonal disbalans buzilishi, shish sindrom, portal gipertenziya, gipotelinal hamda anemik sindromlardir. Tekshiruvlardan quyidagilar albatta bajarilishi shart. Umumiy qon tahlili, umumiy qon tahlili bilan birgalikda umumiy siydik tahlili, qon biokimiyasi, qon biokimiyasidan umumiy bilirubin, bog'langan va bog'lanmagan bilirubin, alanat transferaza, aspartat transferaza, timol sinamasi, undan tashqari autoantitelalarni aniqlash, jigar va o't yuvlari ultratovush tekshiruvi, doplerografiya, venografiya, kompyuter tomografiya lozim bo'lganda, umumiy rentgenografiya hamda jigarni radioizotop tekshiruvlardan o'tkazamiz. Hozirgi davrda juda qulay usullardan yana biri bu fibroskan usulidir. Bu noinvaziv usullardan hisoblanadi. Keling endi asid bilan tanishib o'taylik. Asid bu nima? Asid qorin bo'shlig'ida suyuqlikning to'planishidir. Asidik suyuqlik bu transudat hisoblanadi. Asid quyidagi turlari mavjud. Subtotal bu fizik tekshirish usuli bilan qorin bo'shlig'ida suyuqlik aniqlanishi, kindik burtmagan, timpanik joylar aniqlanadi. Total asid kindik burtgan, qorin barcha sohasi bo'ylab tumtoq tovush aniqlanadi. Hamda krayeva yig'mali, ya'ni asid yig'imli joylarda, ayrim-ayrim joylarda suyuqlikning to'planishidir.
Klinik belgilariga keladigan bo'lsak, asid quyidagilardan iborat: qizilo'ngach va oshqozon venalarining varikoz kengayishi, qizilo'ngach va to'g'ri ichak varikoz venalaridan qon ketish. Undan tashqari, asid klinik belgilariga splenomegaliya, asid, jigar yetishmovchiligi, jigar ensefalopatiyasi tashkil etadi. Asid bilan kechuvchi kasalliklar quyidagi 3 ta katta guruhni tashkil etadi. Bular jigar kasalliklari, qorin bo'shlig'i kasalliklari hamda yurak kasalliklari. Jigar kasalliklaridan nafaqat parenximatoz, balki jigarni qon tomir kasalliklari ham asid bilan kechishi mumkin. Qorin bo'shlig'i kasalliklaridan peritonitlar, turli etiologiyali hamda o'sma kasalliklari. Yurak kasalliklaridan perikarditlar, dimlangan yurak yetishmovchiligi quyida asid bilan kechadi. Quyidagi slaydimizda asid hamda qizilo'ngach varikoz venalarining kengayganligini ko'rishimiz mumkin. Bu ikkala simptom ham asid bilan kechuvchi kasalliklarda juda muhim hamda xos belgilardan hisoblanadi. Caput Meduza bu asid rivojlangandan keyin qon tomirlar, ya'ni qorin oldingi sohasida hosil qilgan kollateralarda bosimning ortishi natijasida tomirlar gurtib chiqadi hamda caput meduza, ya'ni meduza boshi shaklini egallaydi. Shuning uchun bu simptom caput meduza simptomi deb nomlanadi. Qizilo'ngach venalarining varikoz kengayganligi ham asidning muhim klinik belgilari bo'lib, bu bora-bora dekompensatsiya bosqichlarida qon ketish bilan asoratlanadi va bemorlar o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Asid bilan bemorlarimizda quyidagilarga e'tibor berishimiz shart. Bu iste'mol qilinadigan tuz miqdorini hamda suyuqlik miqdorini kamaytirishimiz kerak. Bemorda gipanatremiya mavjudligida iste'mol qilinadigan suyuqlik miqdori albatta nazorat ostiga olinishi shart. Undan tashqari bemorlarga CD haydovchi, ya'ni spironolakton unumlaridan har kuni tavsiya etish shart. Kerak bo'lsa spironolaktonni ilmoqli diuretiklar bilan, masalan furosemid bilan birgalikda qo'llashimiz mumkin. Tana og'irligini tez kamayishdan saqlash kerak. Agar asid qarshi davolash yordam bermasa, paratsintez usulidan foydalaniladi. Hurmatli talabalar, ma'ruzamiz bugun qisqacha shunlardan iborat bo'ldi. Agar siz o'zlaringizga ozgina bo'lsa-da yangilik olgan bo'lsangiz, men maqsadimga erishdim. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.